Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ahli. Mana biz qariyb 3 kundan beri Humo Arena Muz saroyida 25 dekabr kuni o'tkaziladigan yoshlar forumi konsert dasturini tayyorgarlik jarayonlaridamiz. Mana hozir bu yerda aylanib yurib, mana Marina'da tashkil bo'lgandan beri qilingan ishlar ko'rsatilgan burchagi bor ekan, mana ko'rgazmalar burchagi. Shu burchakni hozir o'tib ketyotib sizlarga ilindim, shu yerda video qilishga qaror qildim. Mana bu yerda bu festivallarda qilingan ishlar ko'rsatilgan natijalar burchak ekan. Mana hozir anaqasi saqlanib qolgan juda ham bir yaqin ukam Dilshod, mana shu paytgacha saqlanib qolgan chayka bor deb maqtanib olib ketyapti. Kutinglar. Mana azizlar, bu endi to'g'ri, buni muxlislari, shinavandalari tushunadi buni. Bizga hozir gapirishlarga qaraganda shundoq saqlanib qolgan ekan-da. Shu holatda saqlanib qolgan ekan. Mana endi gard yuqmagan-da bunga. Ichlari, salonlari mana holat shundoq qolgan, shundoq saqlangan. Bitta joyi buklanmagan, tegilmagan mana. Mana azizlar. O'sha chayka mana. Chayka mana. Va o'sha mana tandir g'ulom mana. Assalomu alaykum, mana muzeyimizni ochamiz inshaalloh. Oybek aka. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Ochildi mana.